Qurilishga 10 yildan ko'proq vaqt va 900 million dollar sarflangan Sankt-Peterburgdagi markaziy Zenit Arena stadionida mutaxassislar amyak moddasining ruxsat etilgandan 2.5 barobar ko'pligini aniqladi. Stadion egalari buning uchun duch kelgan joyda hojat chiqargan mehnat muhojirlarini ayblamoqda. Mikrofon oldida men Umidbek. VKontakte tarmog'idagi Mish guruhining stadion rahbariyatidagi manbaga tayanib yozishicha, quruvchi ishchilarning ventilyatsiyasi stadionning duch kelgan joyiga yozilib ketavergani bu holat olib kelgan. Sankt-Peterburg Arena stadioni matbuot xizmati va uni vaqtinchalik boshqarayotgan aniqlangan shahar sport inshootlar boshqarish boshqarmasida ozodlik so'roviga amyakning va boshqa zaharli moddalarning kelib chiqishi borasida hozircha izoh berilmasligini bildirishdi. Dunyodagi eng qimmatga tushgan stadion maqomini olgan Zenit Arena qurilishida asosan markaziy osiyolik, xususan o'zbekistonlik mehnat muhojirlari ishlagan. Hozirda Sankt-Peterburg nomi berilgan stadion qurilishiga ayrim hisob-kitoblarga ko'ra 50 milliard rubl yoki salkam 900 million dollar sarflangan. Muxolifat yetakchisi va bloger Aleksey Navalniy bu puldan 30 milliardining amaldorlar tomonidan o'zlashtirib yuborilganini aytmoqda. Ammo axborot vositalari va blogerlar Zenit Arena'ga dunyodagi eng qimmatbaho hojatxona deb nom qo'yishga ham ulgurdi. O'zini Mansur deb tanishtirgan vodiylik muhojir 3 oy Zenit Arena qurilishida ishlagan. U ichkarida ishchilar hojatini chiqarishga sharoitlar mutlaqo yo'q bo'lganini esladi. Ularni aytgan bo'yicha endi to'g'ri aytganda bu yerda bardak bo'ldi, atak. Fikr ishlagan, nima qilgan joylar ham bo'ldi. Ko'rdim da o'zim ko'zimni. Zenit stadionining ichida toylik bo'lmadi u paytda. Sirtida bo'ldi, bir avtobusni qo'ydi. Asmoni tepada ishlaydiganlar pastga tusholmaydi, to'g'rimi? Uzoq yo'l nima qiladi, ish qilib shunaqa to'g'ri sharoitim bo'lmadi-da. To'g'risini aytsam, u yerda asmoni o'zbek tojik bolalar ishladi. 2000-3000 bor-da. Sharoiti bo'lmagan, lekin odamda sal nima ham kerak u tayyor toiletni endi shunaqa iflos ham qilgan odamlar bo'ldi-da u yerda. Dedi Mansurbek. Mansurbek o'zi ishlagan paytda usti yopiladigan katta sport inshootida ventilyatsiya bo'lmaganini ham ma'lum qildi. Shu yilning yanvargacha Zenit Arena sport majmuasining 3-chi qavatdagi biznes pavilyonlarini qurish ishlarida ishlagan o'zbekistonlik yana bir suhbatdosh Shamsiddin stadion ichkarisida zaharli chiqindi moddalar bo'lishi mumkinligini inkor etmadi. Men bir oy ishlaganman, u yerda 2 etaj bo'lgan biznes nimalar, pavilyonlar, ana shu nimalarda ishlaganman. Kruговой кольцо, коридор, технические помещениялар bor. Rostan ham, ha, shu texnik pomeshchalar shunaqa nimalarni men ko'rgandim o'zim. O'sha nimada axlatlarni. Tualet masalasida esa nima, o'sha bitta bor edi o'sha nimada. Yopib qo'yishgan edi tualetlarni. Birinchisidan, ha, uzoq yurish kerak. O'sha uzoq yurgan joyda ham tualet nima edi? Ispolzot qilmaydigan darajada edi. U yerda o'tirish bo'lmas edi o'zi. Chunki eshigi yo'q edi, birinchidan chiroq yo'q edi, qilib qolgan, endi suvi ham yo'q edi, shunaqa nima edi. Tashqariga chiqqandan keyin deta yana 100-200 metr yurish kerak edi. Hech kim bormas edi misol uchun. Pomeshchaniyaga kirganda hidi chiqar edi. Dedi, ismini oshkor qilmaslikni so'ragan o'zbekistonlik quruvchi yigit. Umidbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Tik radiosi.